Assalomu alaykum do'stlar va Ademin saytiga qiziquvchilar. Do'stlar, bugun sizlar bilan yana bir bora Luz Kichit o'yini birgalikda o'ynaymiz. Ya'ni bu risk do'stlar tavakkalchilik asoslangan o'yinlar, Ademin saytidagi barcha o'yinlar shunday do'stlar. Har doim ham yutuq bo'lavermaydi. Ba'zi yutamiz, ba'zida esa yutqazamiz do'stlar. Buni yodimizdan chiqarmasligimiz kerak va azartga berilmasligingizni so'rab qolamiz do'stlar. Ya'ni hozir maqsadga o'tadigan bo'lsak, do'stlar, hisobimizda 7 milliondan oshiq summa mavjud va ko'ramiz shu summani qanchaga chiqarishimiz mumkin do'stlar. Mana do'stlar, har doim o'ynab borayotgan Luz Kichit o'yinimiz va bu Luz Kichitga kiramiz do'stlar. Chem aviatorga nisbatan men Luz Kichit o'yinini ko'proq o'ynayman, chunki bu yerda koeffitsentlar juda ham katta bo'ladi, ya'ni aviatorga nisbatan do'stlar. Summani belgilaymiz do'stlar. Masalan, birinchi stavkamizga 60 000 stavka qilamiz do'stlar. Va ikkinchi stavkamizga kattaroq qilamiz. 120 000 stavka summani belgilaymiz do'stlar. Va ikkinchi stavkamizga avtokeshka qo'yamiz do'stlar. Mana va birinchi stavkamizga qo'yish shart emas. Va istoriya raund planiga qaraymiz. Albatta tarixga nazar solishimiz kerak. Va mana do'stlar, stavka qilishni boshladik. Risk tavakkalchilikka asoslangan o'yin. Yoki yutamiz, yoki yutqazamiz do'stlar. Tavakkal. Yo do'stlar. Bo'lmadi do'stlar va ikkinchi stavkamizga o'tamiz. Qani, bunisi albatta g'alaba qozonamiz. Avtokeshga qo'yganimiz sabab, chunki katta summada o'ynaganimizda avtokesh bizga yordamga keladi, ya'ni ulgurmay qolganimizda avtokesh avtomatski summamizni ishlab beradi do'stlar. Mana do'stlar, yomon o'yin bo'lmadi. G'alaba bilan hozir chiqib ketdik va yana stavka qilamiz. Ko'pincha katta koeffitsentlardan keyin kichkina koeffitsentlar chiqib keladi do'stlar, ehtiyot bo'lishingizni so'rab qolamiz. Mana do'stlar, ikkitasi ham ishladi do'stlar. Yomon emas do'stlar. Mana do'stlar, siz ham shunday o'ynashingiz mumkin. O'sha stavkani avtokeshga qo'yishingizni so'rab qolamiz. Agarda siz katta summa bilan o'ynasangiz, masalan 200 000, 300 000 stavka qilmoqchi bo'lsangiz, albatta avtokeshga qo'ying, chunki 2 sent yomon emas do'stlar. Va birinchisiga masalan 3 sent, 4 sent xohlasangiz, kichikroq summa qo'ying va uni kuting. O'sha 3 sent, 4 sentdagi ushlashingiz mumkin. Lekin kattaroq summangizga albatta avtokesh qo'yishingizni so'rab qolamiz. Shundagina siz foydaga kirasizlar do'stlar. Hech qachon azartga berilmang, shoshilmang. Agar oralaringizda yangilar bo'lsa va videomizni endi ko'rib borayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz va Telegram kanalimizga ham o'tib, bemalol u yerda Luz Kichit bo'yicha barcha ma'lumotlar taqdim etilgan va kunlik signallar taqdim etiladi. Va yangilar uchun maxsus ro'yxatdan o'tish chog'ingizda promokod TRAVER01 orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga birinchi depozitingizga 500% bonus taqdim etiladi do'stlar. Luz Kichit juda ham yaxshi o'yin do'stlar. Men ko'p o'ynayman bu o'yinni va ko'p daromad qilish imkoniyati mavjud, agarda siz azartga berilmasangiz. Story raundlarga obvezatilni qaranglar do'stlar. Sizga kerak bo'ladi katta koeffitsentdan keyin albatta kichik koeffitsentlar chiqib kelishi aniq, qatorlashib kelar, ya'ni 3 marta, 4 marta qatorlashib kelishi mumkin do'stlar. Shuning uchun qaranglar, e'tiborli bo'ringlar. Shoshilmanglar do'stlar, mana ko'ringlarmi, o'sha bir koeffitsent uchib ketdi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar do'stlar.